Tushunmadim, qanaqa gapirish kerak siz borku. Qadrdonim, 60-70 gektar yeringiz bor. Haliyam haydov uchun qanaqa traktor olishni o'ylab yuribsizmi? Traktor bor o'zida, sizga yechim bor. E, Abdukarim aka, bu traktorlaringiz yerni jigarni sug'urib olar ekan, ha? Hammani o'ylantirayotgan savol. Bu traktorlarni qanaqa qilib xarid qilsam bo'ladi? Albatta biz siz uchun qayg'uramiz. Endi aynan shu traktorlar uchun traktor bor o'zida lizing grafigi 1 yildan 5 yil muddatgacha. Batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga plyus deb yoki o'z nomeringizni qoldiring. Biz sizga albatta aloqaga chiqamiz.